Zobulda o'zbeklar Axtar Mansurga qarshi urushdi. Afg'oniston xavfsizlik kuchlari janubdagi Zobul viloyatida toliblar o'rtasida o'zaro qaqshatqich janglar bo'lgani, unda guruh amiri etib e'lon qilingan Mulla Axtar Mansurga qarshi toliblarning yana bir qo'mondoni, Mulla Muhammad Rasul va uning o'ng qo'li bo'lgan Mulla Mansur Dodulloh jangarilari urushganini tasdiqladi. Rasmiy xabarga ko'ra, bu janglarda Axtar Mansurga qarshi o'zbek jangarilari ham jang qilgan va har ikki tomondan 80 atrofida jangari bo'lgan. Ammo so'nggi hafta ichida turli norasmiy manbalar bu janglarda 6 oy Muqaddam islomiy davlatga bay'at bergan va toliblarning yangi rahbariyatini yolg'onchilik, afg'onparastlik, qavmparastlikda ayblagan sobiq O'zbekiston islomiy harakati rahbari Usmon G'oziyning asir olingani, ayrim manbalarda hatto qatl etilgani iddao qilinmoqda. Usmon G'oziy asir olindi. Jumladan 11 noyabr kuni G'oziyning asir olinganini iddao qilgan golosislam.ru axborot tahlil portaliga ko'ra, Amir Usmon G'oziy yetakchiligidagi 52 yaqin o'zbek jangarisi toliblarga taslim bo'lgan. Taxminan 60 ga yaqini janglarda o'ldirilgan. Bir necha asir shariat mahkamasi qarori bilan qatl qilingan. Bu portal O'zbekistonga rahbarlik qilayotgan Islom Karimov rejimini 20 yil davomida vahimaga solgan afsonaviy harakat Karimovchilar, amerikaliklar yoki do'stimchilar tomonidan emas, balki uni himoyasiga olgan jamoatga qarshi chiqqani uchun o'sha jamoat tomonidan yo'q qilindi deb yozdi. Usmon G'oziy o'ldirildi. Twitter tarmog'ida toliblar harakati Afg'onistondagi islomiy amirlik xabarlarini tarqatuvchi manbalardan biri 13 noyabr kuni Usmon G'oziy o'ldirildi deb iddao qildi. Matbuotga Usmon G'oziy nomi bilan tanilgan o'zbek jangarilari yetakchisi suratini joylagan manba aslida haqiqiy Usmon G'oziy bir yil oldin shahid bo'lgan. Bu akrom va u hozir o'ldirildi deb iddao qildi. Hozircha ozodlikda sobiq O'zbekiston islomiy harakati yetakchisi ko'rilgan Usmon G'oziy shaxsiga shubha bildirilgan bu iddaoni tasdiqlovchi ma'lumot yo'q. Nusratullohning vidolashuvi. 14 noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda o'zini sobiq O'zbekiston islomiy harakatining matbuot kotibi deb taqdim qilib kelgan va harakatning rasmiy bayonotlarini tarqatish bilan shug'ullangan Nusratulloh Mujohidga tegishli ko'rilgan vidolashuv tarqatildi. Bu murojaatni tarmoqda ulashgan manba ovoz egasini Zobul viloyatidagi IShID guruhining madaniy masalalar bo'yicha mas'uli O'zbekistonlik Nusratulloh deb taqdim qildi va uning qichqiriq, fig'on va yig'i to'la murojaati viloyatning Arg'andob tumanidan uzatilganini iddao qildi. Ammo murojaatning qaysi kuni yozilgani va aynan kim tomonidan tarmoqqa yuklangani haqida ma'lumot bermadi. Arabcha matn aks etgan qora ekran ortiga tirkalgan audioda o'zbek jangarisi birodarlaridan rozilik so'rab yum-yum yig'lagan holda vidolashgan. Murojaatda u safdoshlari bilan 1 kilometrlik hudud ichida mukammal qurshovda qolgani, ko'plab opa-singillar, bolalar shahid ketgani, ko'plab mas'ul birodarlar asil olinganini aytadi. Ovoz egasi ularni kim qurshovga olganini aniq aytmaydi, ammo qurshovga olganlar ulardan islomiy davlatga bergan bay'atni buzishni talab qilayotganini aytadi. Bizga taklif qilinayotgan narsa taslim bo'lishlik va xalifa bizga bergan bay'atni buzishlik. Bergan bayatimizni buzmaymiz inshaalloh. Ba'zi mas'ul birodarlarimiz shahid bo'lgan, asir bo'lgan. Taqriban 1 kilometr yerimiz qolgan, hozir shuni himoya qilib turibmiz. Sonim ko'p emas, 20 kishi, 20 ta erkak, 20 ta ayol. Bu bardalar hamma yerdan kelgan. Mumkin bugun oxirgi internetga chiqishimizdir. Deya o'q ovozlari ostida yig'lay-yig'lay murojaatini tugatgan ovoz egasi. Ozodlikda bu murojaatning aynan Nusratulloh Mujohidga tegishli ekanini tasdiqlovchi ma'lumotlar yo'q. Darvoqa, Nusratulloh Mujohid ijtimoiy tarmoqlardagi murojaatlarga javob bermayotir va so'nggi hafta ichida unga bo'lgan murojaatlar sahifasida qoldirilgan sharhlar ham javobsiz qolmoqda. Toliblar G'oziyni, G'oziy esa toliblarni sotdi. O'zini sobiq O'zbekiston islomiy harakatining matbuot kotibi deb taqdim qilib kelgan Nusratulloh Mujohid 6 oktyabr kuni Facebook sahifasida ijtimoiy tarmoqdagi yozishmalardan birini chop etdi. Ingliz tilidagi yozishmada bir shaxs aftidan Nusratulloh Mujohidni ogohlantiradi. Ehtiyot bo'ling. Toliblar yetakchisi Amir Axtar Mansur Usmon G'oziyni bitirmoqchi va Amirxon Muttaqi G'oziyni o'ldirmoqchi. U O'zbekiston bilan gaplashgan. Ozodlikda bu yozishmaning aynan kimga tegishli ekani va undagi iddaolarni tasdiqlovchi biror ma'lumot yo'q. 23 sentyabrda qayd etilgan bu yozishma Nusratulloh tomonidan chop qilingan va Facebook tarmog'ida muhokama qilingan edi. Usmon G'oziy Zobulda.
Sobiq O'zbekiston islomiy harakatining Zobuldagi bo'limini shaxsan Usmon G'oziy boshqargani haqidagi ma'lumotlarni Afg'oniston xavfsizlik kuchlari ham tasdiqlaydi. Shu yilning bahoridan O'zbekiston islomiy harakati jangarilari Pokistonni tark etib, Afg'oniston shimoli va janubidagi viloyatlarga joylasha boshlagani kuzatilgan. Maymanadagi mustaqil jurnalist Isomiddin Tuyg'unga ko'ra, o'zbekistonlik jangarilarning taxminan 300 dan ortiq oilasi Foryob viloyatining Qaysor va Qovurmoch tumanlariga joylashgani haqida 2 oy oldin rasmiylar ma'lumot bergan. O'zlarini Taliban so'zchisi deb e'lon qilgan kishilar buni o'ldirilganligi haqida ma'lumot bermagan va buni bu haqda o'zini xabarsiz bilgan, ya'ni bu haqda tekshirgandan keyin ma'lumot beraman deb e'tiroz qilgan. Demak, ma'lumotni tasdiqlamagan. Tasdiqlamagan. U ko'proq ularni borligi o'sha mamlakat junub viloyatlaridan bo'lgan Jalolobod, Zobul viloyatlariga ulat qilishlari aytiladi va shu O'zbekiston islomiy harakatiga tegishli ayrim shaxslar ham Foryob, Shimoliy Foryob viloyatining Qaysor va Qovurmoch mintaqalarida faoliyatlari, hatto bundan necha oy oldin 300 dan ortiqroq oilasi bilan ko'chib kelgan o'zbekistonliklar mana shu Foryob viloyatining Qovurmoch, Qaysor mintaqalarida ko'chib kelganligi hukumat odamlari tomonidan ham tasdiqlangan edi. Deydi jurnalist. Shu tariqa matbuotda shov-shuv bo'layotgan Zobul janglarida Usmon G'oziyning ishtirok etgani va asir olingani yoxud qatl etilganiga oid iddaoli ma'lumotlar rasmiylar tomonidan ham, toliblar tomonidan ham hozircha tasdiqlangani yo'q. Jumladan, Zobul viloyati hokimligi rasmiysi Ozodlik muxbiriga javoban bu ma'lumotlarni tasdiqlay olmasligini aytdi. Mujohidlarimiz emas, isyonchi ishchilarni yo'q qildik. Afg'oniston Islomiy amirligi nomi ostida 11 noyabr kuni tarqatilgan bayonotda Zobuldagi janglar o'zaro talib jangarilari o'rtasida emas, o'zini IShID askari deb da'vo qilgan va Islomiy amirlikka isyon qilib, uning nomiga jirkanch tuhmatlar yog'dirib, amirlik mujohidlarini esa xoyinga chiqarganlarga qarshi bo'lgani da'vo qilindi. Bayonotda amirlikka isyon qilganlar so'nggi oylarda tinch aholini o'g'irlab, pul yoki boshqa manfaatlari uchun garovga olgani qoralangan va bundaylar toliblarning sobiq qo'mondoni Mansur Dodulloh etagini tutib, islomiy davlatdan chiqish talabiga bo'ysunmagani uchun mahf etilgani aytiladi. Ammo toliblar bayonotida o'zbek jangarilari yoki uning yetakchisi Usmon G'oziy haqida biror gap yo'q. Afg'onistonlik tahlilchilar aslida toliblar yetakchisi Mulla Axtar Mansur sobiq O'zbekiston islomiy harakati yetakchisi va jangchilarini asir olgan yoki qatl qilgan taqdirda ham buni matbuotga oshkor qilmaydi deb taxmin qilmoqda. Zero, harakatga asos solgan va uni 20 yildan ortiq boshqargan Mulla Umar o'limidan so'ng toliblar ichida ittifoq va qat'iy tartibga darz ketdi. Bugunga kelib, yangi rahbariyatning marhum yetakchi yonida uzoq yillar birga turgan jangarilarni qatl qilishi ichki ziddiyatni kuchaytirishi tabiiy. Shu tariqa, mustaqil manbalardan tarqalayotgan bu xabarlar noyabr boshida Zobulda bo'lgan janglarda Islomiy davlatga bay'at bergan o'zbeklar guruhi toliblar tomonidan tormor qilindi degan iddaolarni quvvatlamoqda. Ammo bu iddaolarni tasdiqlovchi ma'lumotlar Ozodlikda hozircha yo'q. O'zbekiston Islomiy harakatining tugatilishi. O'zbekiston Islomiy harakati 6 oy muqaddam Islomiy davlat safiga o'tgani va 1996-yilda tuzilgan harakat tugatilib, Islomiy davlatning bir qismiga aylanganini e'lon qilgan. Harakat rahbari Usmon G'oziyning xalifa Bag'dodiyga bay'at bergani aks etgan video tarqatilib, unda Xoroson mintaqasi xalifalik tasarrufiga o'tgani iddao qilingan. Bundan tashqari, Usmon G'oziy Mulla Umarning 14 yil muqaddam o'lganini da'vo qilib, toliblarning amaldagi rahbariyatini yolg'onchilik, afg'onparastlik, qavmparastlikda ayblagan. Pokiston maxsus xizmatlari nazoratiga bo'ysungan deb qoralagan edi. Muhimi, O'zbekiston Islomiy harakati rahbari Mulla Axtar Mansurni amir deb e'lon qilgan toliblarga bir necha talab qo'ygan. Pokiston maxsus xizmatlari bo'lmuş ICI dan mukammal aloqalarni uzish. Murtad Ashraf G'ani hukumati bilan sulh muzokaralarini darhol to'xtatish. Murtad Qatar hukumati soyaboni ostida tashkil etilgan siyosiy qo'mitani darhol berkitish. Afg'oniston Islomiy amirligi tomonidan nashr qilinadigan barcha siyosiy bayonotlarni afg'onparastlik, qavmparastlik lafzlaridan xoli qilish. Ko'knori va boshqa narkotik moddalarni o'stirish va savdo qilishni qat'iy ravishda uzil-kesil to'xtatish. Toliblarni islomiy davlatga qo'shilishga chaqirarkan, Usmon G'oziy 14 yildan beri boy berilgan qurbonliklar evaziga Afg'onistonning 70% zamini mujohidlar qo'liga o'tdi. Xoroson mintaqasi islomiy davlat tasarrufiga o'tdi deb iddao qilgan edi. O'zbekiston islomiy harakati rahbarlari o'z bayonotida muntazam tilga olgan Xoroson mintaqasi atamasi ostida odatan hozirgi Afg'oniston, Eron va Markaziy Osiyo mintaqasini nazarda tutishini takrorlab keladi. O'zbekiston islomiy harakati haqida
AQSh, Yevropa davlatlari, Rossiya va O'zbekiston hukumatı tomonidan terrorchi tashkilot deb e'lon qilingan O'zbekiston islomiy harakati 1996-yilda tuzilgan. Harakat O'zbekistonda ekstremizm, radikalizm va terrorizmga oid qator ayblovlar bilan ayblangan. 1993-yilda mamlakatdan qochib chiqqan namanganlik din peshvosi Tohir Yo'ldosh tomonidan tuzilgan. Harakat 1999-yilda Tojikistonning Jirg'atol tumanida o'zining ilk qarorgohini qurgan va o'sha yerdan turib Qirg'izistonning Botkent viloyatiga ilk yirik hujumini uyushtirgan. 2001-yilda AQSh yetakchiligidagi xalqaro koalitsiya Afg'onistonda amirlik e'lon qilgan toliblarga qarshi kurash boshlagan kezlarda O'zbekiston islomiy harakati toliblar safiga o'tdi. O'sha kezdayoq Tohir Yo'ldosh Pentagon tomonidan qidiruvga berildi va 2009-yilning 27-avgustida AQSh dronidan otilgan raketadan yaralanib o'ldi. Uning o'limi 2010-yilda harakat tomonidan tasdiqlandi va o'sha yili harakatga kuyovi Usmon Odil rahbar etib tayinlangani e'lon qilindi. 2012-yilda u ham o'ldirildi va shundan buyon O'zbekiston islomiy harakatiga Usmon G'oziy rahbarlik qilmoqda. Turli manbalar, jumladan harakat haqida kitob yozgan pokistonlik jurnalist Ahmad Rashid Afg'oniston va Pokiston hududidagi O'zbekiston islomiy harakati jangarilarining umumiy soni 200 nafardan 500 nafargacha deb hisoblaydi va ozodlik bog'langan mahalliy jurnalistlar bu raqamni haqiqatga yaqin deb baholadilar. Ammo keyingi paytlarda harakatning Zobul va Faryob viloyatlarida faollashgani, ayrim o'zbek jangarilarining Suriya va Iroqdan borib ularga qo'shilayotgani va sobiq O'zbekiston islomiy harakati safi kengayayotganiga oid iddialar ham kuzatildi. Ammo aniq ma'lumotlar yo'q.